Assalomu alaykum, bizga qadrli bo'lgan obunachilarimiz, yaxshimisizlar, sog'ligingizlar yaxshimi? Aziz obunachilar, bizda kechagi videolarimizda ko'rgan bo'lsalaring, miyasi pokoreyski degan ovqatimizni chiqargandik va kommentariyada bizda ko'pchilik shunaqangi videolar chiqaring Sarvinoz deb ko'pchilik aytibdi. Mana men Sarvinoz, o'zim oshxonamning qirolichasi. Sizlar bilan yana ko'rishib turibmiz. Bugun sizlarga ajoyib bo'lgan, har doim fast fooddan bitta hot dog yoki gamburger zakaz qilganlaringda Jirvanskiy kartoshka beringlar deb aytadigan kartoshkalaringni qilib o'tamiz. Albatta qo'ldan kelguncha harakat qilamiz. Bizga bunga kerak bo'ladigan narsalar hammasini tayyorlab oldim. Bu kartoshkamiz u darajada qiyin emas. Osongina tayyor bo'ladi va bunga bizga kerak bo'ladi 5-6 ta kartoshka. Va yana ziravorlar, tuz, tomat, ozgina ko'kat kerak bo'ladi va albatta pichoq kerak bo'ladi. Bo'lmasa biz ishimizni boshlaymiz. Bizni kuzatishda davom etinglar. Kecha ayrim bir kamchiliklar bor ekan. Yaxshi ham obunachilar bor, biz bilmasdik bo'lmasa. Har doim tanjonglar sog' bo'lsin. Mana bizni ko'pchilik duo qildi. Avvalo Allohdan hammasi, endi ko'pchilik duosi bilan mana o'qishga ham kirdik. Xudo xolasa qo'llab-quvvatlab tursalaring azizlar, o'qishlarimizni ham o'qiymiz, sizlarga chiroyli qilib videolar ham ko'rsatamiz, xudo xolasa. Bo'lmasam bizni kuzatishda davom etinglar. Mana biz birinchi o'rinda ko'katimizni to'g'rab olamiz. Ko'p kerak emas ko'kat. Ozginagina yetadi. Sababi kartoshkamizga ozgina vit berib turish uchun. Mana bunaqa kichkinagina idishchamizga solamiz. Azizlar, mana endi bir kichkina qoshiq ichida tomatimizni solamiz. 1.5 qoshiq suv ham bo'ladi. Kichkina qoshiq ichida keyin tuz qo'shamiz bunga. Hamma o'zining tabiga ko'ra tuz qo'shadi. Keyin ziravorlarimizni qo'shib olamiz. Ziravorlarimiz shirin bo'lib pishishi uchun koreyski soy qo'shamiz. Men har doim koreyski soy ishlataman, sababi hamma narsaga ta'm beradi. Ko'p masalan, albatta ozgina yetadi. Paprika qo'shmaymiz, sababi tomatimiz yetarli. Ozgina aralashtirib qo'shib qo'yamiz. Bo'ldi. Va eng oxirida piyoz qo'shamiz. Ana endi bunga ozgincha suv qo'shamiz. Mana endi tayyor massamizni yaxshilab aralashtirib olamiz. Mana endi tayyor bo'lgan tomatimizni og'zimizga kiritib, burchagiga qo'yib qo'yamiz. Endi tayyor archilgan kartoshkalarimizni yaxshilab turg'ib olamiz. Turg'ashiga albatta e'tibor bo'linglar. Kartoshkani iloji boricha tekisroqdan ishlatamiz. Mana turga bo'lamizda, mana buni o'rtasida bitta bo'lib qo'yamiz. Buni o'rtasida bitta bo'lib qo'yamiz. Mana shunday bo'lmadi. Bo'lib turib, buni o'rtasidan yana bitta bo'lamiz. Buni o'rtasidan yana bitta bo'lamiz. Juda katta-katta qilmayman. Agar sizlar xohlasalaring, katta-katta qilishlaring mumkin. Mana shunday darajada to'g'raymiz.
Mana zavlaşlar, kartuşkalarımız doğradık. Şimdi hamısını savuralımız. Batayı öldürgen sosumuzu üstüge yuvarlayız. O kadar da tutar görüş mümkün. Sebabı, tuzu bas olsa kartuşkalarımız bir mızırık olur. Hoş geldin tuzu basarken tuz koştum. Endi kartoshkalarimizni qo'limizda yaxshilab hamma joyiga tekizadigan qilib aralashtirib tashlaymiz. Endi xuddi shu turishcha jomchamizga solib 10 daqiqaga qaynatib olamiz. Mana zo'rlar. Endi biz faydalarini soptiramiz. Endi mana ko'pchilikda tovuq pishirish jarayoni har xil bo'ladi. Men o'zim sibirda tarkibida. Bu qog'ozda ikkalab ketaman. Mana ko'pchilik obunachilarimiz chetda to'g'ri bo'lib ketsa kerak. Tashlash uchun bo'ldi. Suşu yıkılış köpüğü olmalı. Merhaba arkadaşlar. Önce kilo koyalımız. Kartuşkamız. Endi 10 daqiqaga qaynash kerak, 8 yoki 10 daqiqaga qaynash kerak. Sababi kartoshkalarimiz o'ta darajada pishib ketmasligi kerak, duxovkaga ham qolish kerak. Bo'lmasa biz kuzatib davom etamiz. Biz qaynagandan keyingi ketadigan narsa bo'ladi. Kartoshka. Agar kartoshkangiz ko'proq bo'lsa, 200 gram, 300 gram ishlatishingiz mumkin. Agar meniki chaylik 5-6 tali kartoshka bo'lsa, 150 gram, 200 gram chatorasi ichiga ziravorlarni qo'shamiz. Xohlagan ziravorlaringizni tam beruvchi ziravorlaringizni qo'shasiz. Paprika. Ana endi azoblashlar, kartoshkamizni qaynashni kutamiz. 10 daqiqadan so'ng bemalol qilib yayib, yana shunaqangi holatlarini kuzataman aralashtirishini. Biz o'zimiz davom etadigan bo'lsak. Azoblashlar, kartoshkalarimizni o'rtacha qilib pishirib oldik, qaynatib oldik yani. Endi bunga biz qo'shamiz unimizni. Yarimini qo'shib olamiz. Yana ozgina yog' qo'yamiz. Sababi xurishlashib bo'lish uchun. Keyin chapaqaymasman, bu o'ng qo'lim, bu chap qo'lim. Kamera prosta teskari bo'lishi uchun shunaqa ko'rinadi sizlarga. Yaxshilab aralashtiramiz yana. Unimizni yana qo'shamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Bir qo'llaringa tegadiganda mana yog'i kamligi bilinadi-yu. Ozgina kam bo'lsa, yana chuchuq qo'shamiz. Yaxshilab aralashtirib olamiz. Endi kartoshkalarimizni shunday qilib terib olamiz.
Mana aziz obunachilar. Kartoshkalarimiz tayyor. Endi 20 daqiqaga duxovkaga solib qo'yamiz. 25 gradusda pishiramiz. Mana aziz obunachilar, bu taomimiz ko'pchilikka yoqadi. Ertaman zavtrakka qilib yesa juda ham yaxshi. Qanaqangi? Qanaqangi? Sovus bu. Nima deysiz? Qanaqangi? A? Qanaqangi? Qo'shiqqa qo'yi. Qo'y. Bo'pti, xayr deng Umarbek. Qarang, hammaga xayr deng. Aytib qo'ying. Hammaga xayr. Bo'pti. Mana. Xayr. Xayr.